O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri o'rinbosarining Beruniy tumani Abay Ovulfuqarolar yig'inida aholi bilan sayyor qabuli bo'lib o'tdi. Joylarda o'tkazilib kelinayotgan sayyor qabullar, aholi bilan bo'layotgan ochiq muloqotlar, fuqarolarning muammolarini hal qilinishiga va ularga huquqiy yechim topilishida yaqindan yordam bermoqda. O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri o'rinbosarining Beruniy tumanida aholi bilan sayyor qabuli bo'lib o'tdi. Beruniy tumani Abay Ovulfuqarolar yig'inida o'tkazilgan qabulda O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri o'rinbosari Ikramov Muzra Muborak Xo'jayevich, Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vaziri Mambet Qadirov, Saylobay Amanbayevich, Beruniy tumani adliya bo'limi xodimlari fuqarolardan kelib tushgan murojaatlarni qabul qildi. Sayyor qabul jarayonida tumandagi tegishli korxona tashkilotlar rahbarlari ishtirok etdi. Qabul davomida tuman aholisining huquqiy masalalardagi murojaatlari tinglanib, ularning ayrimlari joyida hal qilindi. Jumladan, qabul davomida 20 ga yaqin fuqarolar ishga joylashish, kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish, tug'ilganlik haqida guvohnoma olish va boshqa masalalar murojaat qildi. Kelib tushgan murojaatlarning 10-tasi joyida hal qilindi. Shundan 8-tasi qanoatlantirilib, 2-tasiga huquqiy tushuntirishlar berildi. Xususan, 2 nafar fuqarolarga ishga joylashish uchun yo'llanma berildi. Ayollar daftarida turgan 2 nafar ayollar jamoat ishiga jalb qilindi. Adliya vazirligidan sayyor qabul bo'tgan ekan. Shuga ish so'rab murojaat qilgan edim. Mana bugunning o'zida meni ish bilan band etib ketdi. Shuning uchun katta rahmat. Nogironligi bo'lgan 2 nafar fuqarolarga nogironlik aravalari topshirildi. 2 nafar fuqaroga tug'ilganlik haqida guvohnoma berildi. Bundan tashqari 8 nafar fuqarolarning turli masalalar yuzasidan murojaatlarini o'rganib chiqish uchun nazoratga olindi. Men Noyman mahalla fuqarolar yig'inida yashayman. Bugun Abay ovul fuqarolar yig'inida Adliya vazirligining sayyor qabuli bo'layotir ekan. Shu yerga ish so'rab murojaat qabul qilgan edim. Bugundan boshlab ishga taklif qildi. Ish boshladim, buning uchun katta rahmat aytaman.